Islom olamining muqaddas manzillariga borishda asosiy tranzit vazifasini o'tovchi Jidda shahriga endi Buxorodan ham uchish mumkin. Qanot sharq aviakompaniyasi ayni yo'nalish bo'yicha havo qatnovlarini yo'lga qo'ydi. Bugun kunning birinchi yarmida dastlabki reys amalga oshirildi. Buxoro xalqaro aeroportidan Saudiya Arabistoniga endi haftaning har dushanba kunlari Airbus A320 samolyotlarida parvoz qilish mumkin. Bugungi kunda Qanot sharq parkida Airbus oilasiga tegishli 3 ta zamonaviy layner ichki va xalqaro reyslarda yo'lovchilarga xizmat ko'rsatmoqda.